Salom, obunachilar, videoni ko'rib o'tmoqchisizlar. Sizlar bilan Mikrochip kanali. Mana bugun Xorazm viloyati Gurlan tumani mototsikl bozoriga keldik. Mototsikllar uchinchi bozorga tushdi. Bozorga kelolmay qoldim, shu hozir uchinchi kun keldim men. Sizlarga tushirim deganlarni tushirib ko'rsatib beraman. Mana shu tushgan mototsikllar. Запчасть lar kunda bor. Gurlan eski bozor hududi bu yer. Ustalar ham bor bu yerda. Mototsikl ustalar. Kelaverasizlar. Telefonlashib shu egalari bilan, ustalar bilan, запчасть lar bilan. Ya, obunachilar. Planeta 4. Planeta 4 degan motosikl. Ajoyib. Ko'rsatib bering. Qizil endi bo'yadim, qolgan родной. Qaysi yerda bo'yaldi? Qaysi yerda bo'yaldi? Qizil endi bo'yatgandim-da. Ha, qizil yerlari bo'yaldi. Ha, qolgan родной toza mototsikl o'zi esli. Полный remontdan chiqib turibdi mana. Ovozlarni eshitdik. Mana aka. Bu işte. Mana aka, Planeta 4 degan mototsikl. O'ta sifatli. O'ta. O'chiraversin. Bahosini Ovozini eshitilmay qoldi. bahosini 9 so'm deymiz. 9 kelishadi. Havo, kelishaton. Dokument ham bor. Dokumentalniy mana aka. Kitobigacha bor bu mototsikl. Dokumentli mototsikl so'rab qoldi. Lekin 22 mana nomer mana. Kitobigacha bor buning bir mana. Kitob, tez pasport hamma narsasi bor mana. Dokumentlari, nomerlari mana. Mototsikl pisandli. Nomer so'mir olib bo'ladi axir. Nomer olib bo'ladi axir. Havo. Toza nomer olib bo'lsa, shunday dokumenti bo'lsa bo'ldi deydi-da ko'p odam. Shuncha aytyapman-da. Kitobi, remont. Ko'na nomerlar u. Lekin dokumentalniy o'zida. Yaxshi deb ko'rsatdim bergan aka. Mototsikl pisandli aka jonim. Qancha bo'lyapti mototsikl? 9 so'm kelishamiz aka. Dokumentli mototsikl. Eskilar qancha? Telefon nomeri aytib edingmi? Telefon nomeri 94 dan buni ham churik boshda o'zini aytamiz. Odam. Alo aka. Ha, nima qo'ying, hozir mana. Bittaga qo'ying. Mana aka, ya ko'rsating buni. Kompress kuchli qiladi. Qarab qarab. Mana aka. Bahas 4,5 million kelgan. Bahasi. 4,5 million. Bahasi 4,5 million so'm kelishamiz aka. Buning dokumenti yo'q. Dokument yo'q buning bu. Odam planeta 4. Telefon nomeri 94 dan 238 18 00. Hozir bahasi 9 so'm, buniki 4,5. Ha. No dokumentalniy mana bunday dokumenti bor. Ko'na bo'lsa. Amortizatorlar ham yaxshi axir. O, bari yeri zo'r, sifatli mototsikl bu. Deb haydab ko'rib, olaversin ustasini aytib ko'rsatib olsin. Garantiyali vech. Dostavka Dostavkasini kelaversin. telefonlashaveradi. Savdo pishet olmasa gurunglashaveramiz havo. Uzoqdan bo'lsa telefonlashadi. Uzoqroqda bo'lsa dostavka yo'q. Ha. Bunaqa yerlar bo'lsa bo'ladi. A, o'tam chuti. Paket mototsikl so'rag'anlar. 12,5, 13 kelishdi. 12,5 kelishadi. Ha. 13 kelishamiz. 100 kilometrga 1,5 litr. 100 kilometrga 1,5 litr. Ko'pi bilan-da. Ha? Ko'p. Ha. Bu yerga nelar? Suxoy benzin. Shu bozorga kelaverasizlar. Bunda o'zlari remont etasiz. Китайский. Alifanning rami bor mana. Necha so'm? Bag'i, mayatnigi, bagajlari bor, digicheklari bor. Telefonlashib so'rayveraman. Telefonlashib kelishib aytaman. Svarka apparatlar bor, zeretchiklar bor mana to'qimoqda. Elektromotorlar bor. Bu yoqda pompalar bor mana. Diğer aparatlar. Shunday vaziyatlarda ham remont etasiz. Remont etamiz. Sotamiz. Muroyning zapchastlari bor deymi? Moroydan zapchastlar Ichkarilarda. bor, ichkarida bor. Ha, remont xizmati ham bor bu yerda. To'kirning Xorazm viloyati Gurlan tomon. Nems bor. Ya stanokni yana so'rabdi biri, necha so'm deb Qaysi? kommentda. So'rab bor. Ha, biri. Beton netadi. 5 deb qo'ydik-ku, kelishtirib beraveramiz uni. Hop. Shu yerda bor Kelishtirib deydi. beramiz, u baho aytilgan bilan u qo'rqib netib o'tirmas. Baho degan aytilaveradi. Kelishtirib beramiz. Narx kelishiladi, baho Arzon aytilaveradi. so'rasang, yarim baho so'raydi-da ular. Shuning uchun shunday baho aytiladi bu yerda. Telefon nomerini aytdingiz oxiri? 93 deb 93 dan 745 745 45 85. 45 85. Hop. Polvon aka deb murojaat qilaverasiz. Xorazm viloyati Gullan tumani mototsikl bozori. Kunda shu o'zasiz axir. Shunday ko'rdi. Qanday Qanday mototsikl? mototsikl kerak bo'lsa bor. Minsk. Bular yurtdi hamma bular? Beri soz, yarim haqqi beri. Yarim tövbe yarim tövbe. Bu ne mototsikl? Bu hozirgi bor. Ana bu pul aytadi. 2,5 miydi? 2,5 bor. Arg'isi Arg'i 4 million so'm. Buni arvasi bu. 4 million. Planeta Planeta 2 bor. 2. Motorlar remontdan chiqib turibdi bu. arvasi ham bor. Mana arvasi. 3,5 million bo'lsa beramiz bu arvasini. 3,5 4 million. million baho aytamiz. 3,5 million. Tamam. Buni Vasfot. 2 million so'm bu. 1,5 bo'lsa beramiz. 2 million 1,5 bo'lsa beraveradi. Tamam. Saz. Mikrochipdan keldik desa, ondan ham sal qaytasizlar. 10 litr benzin ham solib beramiz mikrochipdan keldik desa. Ana, obunachilar. Mikrochipdan keldik desangizlar 10 litr benzin. Mana buni vasxotimiz ham 1,5 million so'm. Ortingga balon rossiyskiy qo'yib haydab qo'ygan mana. Amortizatorlarni ichi toza. Ballonlar toza qo'yilgan. Amortizatorlar yaxshi. Toza, amortizatorlar ham toza qo'yilgan. Necha bu? Vasfot Vasxot 2. 2 million. Tamam. Kelishyapman. Bu Minskiy. Bu Minskiy, bam 2 million kelishamiz buni. Arzon mototsikl so'rab turgan yurtdoshlar Mana bo'lsa. dokumentalniy planeta bor. Buni mototsikl ham remont qilyapmiz, bu ham soz. Necha bu? Bu planetani 2,5 million bo'lsa beramiz. 2,5 million. Arvasi bormi? Arvasi bor. Mana Arvasi bor. Ko'p arva Mana bu arvasi. Shuni. Dvigacheklari ham ekan. Arvasi Arg'i 6 million so'm kelishamiz. 6 million. Dokumenti bor. Dokumenti bor. Dokumentli mototsikl so'raldi. 6 million. 2,5 million kelishamiz. 2,5 million. Ne, kelishib beramiz. Bundan boshqa mototsikllar ham bormi? Hava bor, baridan bor. Qirg'izistondan bor, Isroil. Nerede? Nerede ichkaridami? Do'konda. Tushirib beramizmi? Kirmasangiz ham bo'ladi. Yo'q. Sotaman qo'yaman deganlar bo'lsa ham aytaman, olamiz. Zapchastlar kerak bo'lsa adam. Ha, Zapchastlar kerak bo'lsa ham bari zapchast bor bizda. Yog'oning zapchasti deb so'rabdi bir. Bor zapchast yog'oni ham bor. Ha, aynan. Mana lekin bizang bahoga qarab aytmanglar-da, bu bozordan 3 millionlik qo'ydi misol uchun 2 million desak, 1 million desak, undan keyin 500-600 ga so'raydi. Shunga bozorda sal qimmatroq aytamiz. No. Baho Bozor aytilar- bu, bova, bozorda Baho aytilaveradi qarshi lekin. bo'ladi, bova. Kelib ustunda kelishaverasizlar narxlarni. Ana qarab ustunda kelishib beramiz. Bozorda aytilaveradi baho. Bozorda Shunga baho keyin- aytilaveradi. Bu sotchaklar ham bozorda qarab bizagina qarab baho aytadi-da. Ha, sotchoqlar ham bugun qarab aytadi. Bova, bunga qarab baho aytmanglar. Bu kelishib beriladi u bilan. No. Size ham bu remontlangan bular. O'zi ham Berib turgan bahosi emas, hozir aytilgan baho. Berib turgan bahosi emas. Keyin undan qaytib beradi. Qaytib beramiz hozir. Endi hozir misol uchun bu 1 millionga beradigan bo'lsak, misol uchun 1 million desang 300 ga so'raydi. No. Shuning uchun bozorda qimmatroq baho aytamiz. He, sog' bo'ling. Savdolarimiz tugasin. He, Ketdi, ketyapti mana jo'ram. Necha so'm? Mas 100 ming so'm qolibdi. Rabochimi? Rabochi ketdi, yaxshi. Ishlatib. Hozir. Hozirgi tozalardan yaxshi bu. Ha. Ma. Ma jigarim. Kameraga ne ya şu ne bizler. Alınbaydıń sekirlerinden tushiring buni. Ha, bir qator tushirib o'tgan. Ava. Iyasi yo'q lekin. Bozor kuni xudo xohlasa chiqaramiz. Buna bizning bir Baxati degan aka jo'ramning mol sekili bu. Buna 5 million so'm deb o'tiribdi. Kelishib beradi. Mana ovozlarni eshittirib bering. 5 kelishadi. Ava. 5 million kelishamiz deb qo'yibdi. Ularning ona ko'pni 5 million so'm deydi onam. Arg'ini 6 million so'm deb qo'yibdi. Sarinimi? Ava. Ha. Ana planetaning ham bahosini 5 million deb qo'yibdi. Alınbaydiki u. Olmaydiki bu. Buni da 2,5 million deb qo'yibdi bahosini. 2,5. Bahalarni aytib bering, ha. Buni da 2,5 bo'lsa beraman dedi yana. Voz Deb qo'sholmaydi. aytaman dedi, 2,5 million so'm bo'lsa berib beraman dedi. 2,5 bo'lsa beraveradi. Oldingi videolardan nomeri bor Alınbaydan. Ava. Ko'rib Nomeri telefonlashaverasizlar. nedan go? 114 22 80 go. Aytaymi, aytib beraymi? Ha? Ixtiyor. Aytib beraylik shu bolani, bir Allohdan. Endi bir yaxshilik qiladi odamdan, to'g'ri emasmi? Endi mana telefonga kirib aytib beramiz. Shu mahsulotlar so'rayotgan bo'lsa-da, nomer qo'ymabsiz deb o'tiraman sizga deyman-da. Alınbay mototsikli 94 dan 114 22 80. Ya, 94 dan 114 22 80. Yazın. Alınbay. Yani şu Alınbay degan shu. Assalomu alaykum aytib. Sog'lig'imisiz? Mana shu mototsikllar Alınbay. Shukr. Allohga shukr. Shu hozirgi nomer Alınbayning nomeri. Telefonlashaverasizlar. Xudoga shukr. Havoning yaxshi. Zapchastlarni shuni. Xorazm viloyati Gullan tuman mototsikl bozor. Obunachilar layk, podpiskani ayamay bosaverasizlar. Xudo xohlasa. Videolar chiqaraveramiz.